İrim gedim, yoxulaq sormaydı. Vani gedir, samat zengası bast. Qanday qilib bularni o'zgartirishim mumkin? Mirsalik va Malika, azizam, sizni iringiz, sizni farzandingizmi? E'tibor bering. Agarda iri sizni gapingizga quloq solmasa, bilin ki, o sizni farzandingiz emas va o sizni gapingizga quloq solmasligi tabiiy. Ayol erini o'zini gapiga quloq soldirishga bo'ysindirmaydi. Chunki yagona gapiga quloq solishi mumkin bo'lgan ayol erkak uchun u ona hisoblanadi. Tushunyapsizmi? Sizni gapingizga o'g'illaringiz quloq soladi. Turmush o'rtog'i esa o'zini fikriga ega. Agarda siz turmush o'rtog'ini o'zingizni gapingizga quloq soldirishga bo'ysindirmoqchi bo'lsangiz, unda nafaqat samoat zinkasi tushib ketadi turmush o'rtog'ingizni. Vaholanki, o'ziga bo'lgan ishonchi butunlayin to'kiladi. Chunki erkak kishiga gapiga quloq soldiradigan ayol emas. Erkak kishiga motivatsiya bera oladigan ayol kerak. Agarda siz turmush o'rtog'ingizni kuchli tomonlari, kuchli hislatlari, sifatlari, fazilatlarini bilsangiz va ayni o'sha kuchli tomonlarini turmush o'rtog'ingizga eslatib tursangiz, bu degani turmush o'rtog'ingiz meni ayolim tan olyapti, meni kuchli tomonlarimni tan olyapti, meni mana shunday yaxshi sifatlarimni tan olyapti deydi-da va bunda motivatsiya uyg'onadi. Turmush o'rtog'ingizda motivatsiya uyg'ongandan so'ng u harakat qiladi va g'olib bo'ladi. E'tibor qarating. Sizni ayolni gapiga faqat farzand kirishi kerak, turmush o'rtoq emas. Turmush o'rtog'ini o'z fikri va o'z dunyoqarashi bo'lishi kerak. Shunda u g'olib bo'la oladi. Ayol esa turmush o'rtoqqa kuchli tomonlarini, yaxshi sifatlari, fazilatlariga imo ishora qilgan holda motivatsiya berish kerak. Shunda erkak kishi topormon tutarmon bo'ladi, o'ziga ishongan bo'ladi, o'zini fikriga ega bo'ladi, o'zini dunyoqarashiga ega bo'ladi. Shunda ayol ayol bo'lib qoladi, erkak esa erkak bo'lib yuksalaveradi. Bilingki, har bir yuksalgan erkakning orqasida dono ayol turadi. E'tibor bering, aqlli ayol emas, dono ayol turadi. Shunday ekan, siz aqlli ayol bo'lmoqchimisiz yoki dono ayol bo'lmoqchimisiz? Tanlov faqat o'zingizniki.